Assalomu alaykum, qaddi baland qadrdonlar, Uzavto bozor obunachilari. Guliston mashin bor, UAZ'lik, ha bu. Modeli nechchi buni jonivor aytdik. Guliston mashin bozoridan pul toparlar, xudo xolasa. Xo'p, yana bitta gaz 53. 6,5 ming dollar deyapsizmi, kam bor, 1980. Davom etamiz. Zil 76-yil ekan. Nechun orqasi bizga kerak u? E, motor yo'q-ku. Zil Gulistondan. Yilini nechchi dedi? 83-yil ekan. Mana Gulistondan o'rtoqlar. 99 avtomashinamiz. Hatimiz Gulistondan o'rtoq 83-yil 06. Bu balonimiz 87-yil 06 cha mana. Ha, yo'q deyapmiz. Chokosvet 06. Yilini nechchi dedi? 93. 5 dedim yilini aka. 95-yil 0 bu 09 ha, 99 mi? Ha, 99'dan mana Gulistonga chiqdi bugun. Egat do'stlar mana 03 tozalaridan turibdi. Davom etyapmiz o'rtoqlar. 06ni sariq, och sarig'imi endi shunaqa 6imiz mana shokolad svet desak to'g'riroq bo'ladi. Endi choko deydi biri. Assalomu alaykum, qaddi baland qadrdonlar, Uzavto bozor obunachilari. Bugun haftaning shanba kuni Guliston mashin bozoriga keldik. Mana bu yerda vadalar. Bu yerda zil tamizlar bor. Zillar, katta mashinalar. Lekin bir chekadan boshlaymiz. 01-chalar turibdi mana tozasidan. Bir chekadan so'rab boshlaymiz. Sizlar esa podpisatsiyalarni bosmaganlar bitta bosib qo'ysalaring. Like'lar bilan qo'llab tursalaring. Davom etamiz. Mashallah, bismillah deb boshlaymiz o'rtoqlar. Kanalga obuna bo'lmaganlar bitta obunani bosib yuboringlar endi. Bizning kanalimizga podpiskalaring shu bilan chekda mashin kam degan. Ha, siz zillardan bir so'rib ko'raqchi nima deydi ekan. Boshladik esa do'stlar. Aziz do'stlar, bugun mana Guliston mashin bor, UAZ'lik, ha bu. Modeli nechchi buni jonivor? UAZ'lik deyiladi bo'ldi, ha? Nima deydi? Alo. Dezyardan deydi mashinaga. Ha, mashinaga. Ha. O'shandan. Ana o'si nima deydi buni? Yilini 2003 dedingiz, ha? 2003. Qancha yurgan? 79. 79000 probeg. Bu kraska qilingan, ha? Cho'ta yaltirab turibdi. Ha, üstüge asist qilingan demek. Ha. Xullas, mashinadagi ana u doktorni mashinasi mana shu mana o'rtoqlar. 73 ming yilgan mi dedingizmi? 73 ming dedim probega. 79 ming. 79 ming balonlarni qarang. Cho'tga ekan yangi balon qo'ygan. Gazi qayerda bor? Gazi yo'qmi yo'q? Bor, tagida. Nechtalik metani? 110 talik, 130 talik. Ha, 110 talik yo 30 talik ona. Yo ochilsa kerak-a? Ha, qani ochadi, ochmish. O, orqalariga ana bagaj tashlanadigan. Ha? Zo'r bo'pti lekin mana bu chiqadiganlar. Ha, chiqib yana yukni bagajga solaverasizlar. Ichkari xonasizlar mana. Da, urqing. Buni narxini qancha aytyapsiz aka? 65 kami bor. 65 million kami bor. Qayerdagi shu yerdagi mashin Guliston? Sardoba. Ha, Sardoba. Mana bu eshiklar ham ochiladimi? Ha, ochiladi. O. Yonidan ham hamma yerda metan gazi bor ekan. 65 talikmi, 100 talik? Zo'r yopilar ekan. 65 million kami bor, 2003-yil. Telefoningiz? 94-lik kodi bilan 911 3798. 3798, ha? Mashina Sardobadagi o'rtoqlar 65 million deyapti aka, kami bor. Buni endi rasxod patvat ishlari qanday qilar? Reduktor, reduktor hamma joyga javob. Qilingan, to'g'rimi? Qilinmagan, o'zi radnoy. Ha, o'zi radnoy de. Ha, kam yurgan ekan, 79 million. Ha, bu yerga prinsip bo'lsalangan bo'ladi, tleshka, plashka. O'zi radnoy bo'ladi. Bular zavodchiga qo'yilgan ekan. Bitta joyda ishi yo'q deb turibdi, brata. 65 million dedi, endi tirikchilik qilaman deganlarga mana shu pul toparlardan. Bagajchilarni ham zo'r yasab tutolmaydi. Benzinni ham, gazni ham tortadi. Buni motor nima motor? Volga motormi, nima motor? Sotka motor. Ha, sotka motormi? Gap yo'qlik, ochilmaganmi motor? Faqat shu ancha yildan beri turgan edi. Ha. Ko'lsa qilganman bo'ldi. Ha, bir ko'lsa vat qilib yuborgansiz-da. Aybi bilan bo'lgan. Ha. Aloqa chiqarasizlar mana shu UAZ'lik. Guliston mashin bozoridan pul toparlar, xudo xolasa. Yili 91. Gaz 53. 91-yil gaz 53. Bortovoy. Bortovoy. Bu ana ko'tarmaydi, ha, ana bortovoy. Bortovoy. Buni holat qanday motor patorlar aka? Motor yaxshi, normal. Balonlar ham paki bo'ladi. Balonlar normal. Nechta nimasi bor gaz baloni? 4 tami, 5 tami? 4 ta. 7 ta. Ha, o'rtada bunaqasi ham bormi shunda? Ha, 7 ta gaz balon bor. Yaxshi. Xullasda bir zapravkadan bir 300 yuradimi? 300 bor. Ha, xullas bir zapravkadan 300 ga yuradi. Mana bularni ham akalar kraskalab tayyor qilib qo'ygan mana. Gaz 53. Narxini qancha aytyapsiz bu mashinada aka? 50 deyapsiz. 50 million kami bor. Qayerdiki mashina? Zomin. Ha, Zomin yuqoridan kelgan.
Telefon nömeriniz? İşləb durğan nömr olsa verin. 99-lu. 99 kodu bilan 387 41 68. Akalarga aloqa açıqlar 50 million deyib tursuz, kami var. İşi yok mu maşında hiç kaydı da ki? Yok. Motor kada oylardı? Yok. Kada oylardı. Ana onun için redüktörler mi değil mi? Zannem olsun. Sana oldu. Neçiden ki? 80, 50, 60? 400 kör daha çıkardı. Haa. Onu remont olsa bula mı? Haa bula. Demek redüktörde az genç avazı vardı yaptı ki. Remont olsa bula dedi. Telefonlaşıp koruruz. Bana şu. Gaz 53. Salonlarla bir kürsat var. O, şahmat ne nimalardan qo'ygan ekan. Kolonkalar. Salonni ko'ray. Bismillah, qani o'tirib ko'raychi. O, mana bu yoqda zo'r ekan istilcha. Ha. Ketdi deb, mana ketaveraver, ha? Gaz, nufta. Ya, bu nufta nima ishlamaydimi? Shunaqami o'z bularda? Ya, yumshoq ekan-da. Mana bu. Xullas, hamma narsa ishlaydi-da bu yerda. Hammasi ishlaydi. Balalarim bor, ha, mikrofonlar. Ishlaydi, ha. Yaxshi. Xullas amakka aloqaga chiqasizlar, mana shu 50 millionlik gaz 53. Mana anaqangi pultda ko'tariladigan ruchkalari ham bor. Yo'q. Bu motori nima motor aka? Volga dedimi, birov anov dedi-ku. Nima dedi? Zildiki dedi, 53-chiki? 53 motor. Remont qilinganmi, qanaqa holat? Motor qilingan. Qilingan-a? Moypoy yemaydimi? Yo'q. Aloqaga chiqarsa, mana shu gaz 53 o'tadi. Gulistonda zomindagi mashina. Bemalol telefon qilib amakka aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, yana bitta gaz 53. 6,5 ming dollar deyapsizmi? Kami bor, 1989 mi? Motor xato o'ylar qanday? Normallar, joy. O'rtacha. Yo, qilish kerak. Ha, remont qiling. Balonlar ham paka bo'lar ekan, ha? Sal lisi bo'lib qoldi-da mana balonlar. Mana bu yerda kontakt sifat ko'rib qo'yish kerak ekan. Sal yorilib qoldi. Bu batavoya ko'tarmaydi bu. Kompondu zillat getiriyorlar. Koçaklar mı? Koçaklar mı? Neler mi var? Ha, ha bana. Tayyar kılın gene kendi. Dilemçelerden sağ olun. Şu 6,5 bin dolar diyoruz. Kan mı var? Ha, kan var. Telefon numarınız ne? 94'lik. 94'lik kodu bilen? 165. 165. 87-77. 87-77. Gaz balon neçte? 8'te mi? 7'te. 7'te mi? 7 tane var. 13. 13 tane. Motor kaçan yakındaki gelmiş. Salonlar lüks bana. Gilemçeler sap koyacağım. Gürürlü atıp git orasılar gelmez. Bu zavat kıl etken de benzinde bulan mı? Nerede zavat kılı? Gazda. Gazda olur orada. Alolar su var radyatör. Su da. Geçkurun kışta tövbe baş gerek. Ne oluyor? Alakaya çıkarsınlar. 89 mu değil mi? 89 yıl. Gaz 53. 6,5 bin dolar. Kamu var. Telefon kulası. O yüzden kayarda turası bitti. Çinabat'ta turası. Ha, Çinabat'ta turası. Yani. Alakaya çıkıp yine geldi. Orası. Zil. Tamız. Zil. 76 yıl iken. Mücüründen maşine. Havas tümeni. Mücüründen. Balonlarım. Bakı böyle. Nasıl topu şöyle sınıp koptu. Balonları yaxşı. Gaz balonları var. 7 tane bunu diyeyim. 7 tane gaz balonu var. Bu saması var. Lakin. Temirden arka tentleri. Balonu bana bir tersi yan yiyken. En olsa sen bunu yiyken. Zil. 31 yama? Rama. Ha, rama. Ne demek yani 31 raması? Ne demek? Kalınlığı gibi mi? 130 gibi. Ha. Zil. 131 raması bu. Ha. Ha. 130 zil ya 131 rama qo'yilgan ha shunda. Tushunarli. Ba'zi resurslar bor. Tushunarli. Bu narxini qancha aytyapsiz? 9,5. 9,5 ming dollar kami bor. Yukni bemalol ko'tara olar, necha kub oladi bular? 8 kub. 8 kub 10 kubgacha oladi. 10 tondan. Ko'rdim demaydi, 10 tondan. Mashinada ish yo'qmi, motor, motor qada o'ylardi? Hech qanaqa. 1 gram ish yo'q, faqat minal. Transport yo'q. Moy ham yemaydi. 1 gram. Ya, zo'r. Qarab mingan ekansiz o'zi millimdan turibdi mashin. Yo, lilonlarigacha qo'yibdi mana poliklarigacha. Ha, mana bu yerlarda telefon qo'ygich. Narsalar mana bu yerga yana tarnimalar qo'ygan qo'shimcha. Rasa ishlangan ekan lekin salonlari. Archa bayramlar. Afsus tillargacha qo'yib bolalar taxlagan ekan. 76 dedingiz-a yilni?
Motor kaçan kılınken? Yakında mı ya? Anca bu, bir ayça bugün. Demek moy hala yemeydi, kapkatkada çıkan ha? Hop, telefon numarınız? 93'lik kodu bilen? 323 92-95 328 92-95 90'lik midir? 93'lik. Hop, narxini 9,5 ming deyapsiz. Kami bor. 76-yilgi zil otalar. Mechurindan dediz ha? Mechurindan Xovos rayonida ha? Aloqaga chiqib ko'raverasizlar mana shu zil. Motor nima? Zil motormi, Uralmi? Zil motor ekan. Mana bu yerda bir Mazda Benz degan mashina reklama bo'lyapti. Sizning qasam orqasida bo'lsa kerak u-ga. Ye, motor yo'q-ku. Motor yo'lda nechta? Va. Bu ne çil bo'ldi aka bunlar? 15 million. Sotildimi ya endimi? Sotamiz. 15 million deyapti aka mana. Zazda Benz. Kraskasi toza ha buni? Toza. 15. Davom etamiz o'rtoqlar mana Zil Gulistondan. Yilini necha dedi? 83-yil ekan. Qashdi biz qatar ekanda. 83-yildan men mana mashinalar yuribdi. Yaqinda kraskadan chiqqan. Motor xadovlar qanday aka buni? Ishi bormi yo'qmi? Motor. Ha? Ana. Endi erta keladigan odam xuddi ana Qoraqalpoqdanmi biron joydan kelsa sizga ishonib. Bizga ishonib. Xo'p. Moy yemaydimi? Ancha qancha u? Moydan moygancha qancha? 1 haftaga 1.5 metr. Ha, 1 haftaga 1 metr. To'g'risini aytgan ma'qul. Baqa o'ylari. Banolar ham ko'taradi, zil, samosvol. Damkratlar ishlaydimi? Balonlari ham yaxshi ekan. Mana shu zillar mana Gulistonda 3 tami 4 ta chiqibdi. Bir chekadan olamiz. Balonlar hammasi bir xil ekan, 4 tasi ham orqasi. Gaz baloni, 7 ta gaz balon bor. Ha, balon oldilari sal nima qildi lekin razval bo'lasiz. Zil, mana bu yerda mana ochib ketilaveradi. Salonlarni ham bir ko'rsatib o'raychi. Obbo, mana shu zil mashina. Eshigi zo'r yopilar ekan lekin grupkan zo'r qilgan ekan do'stlar. Orqada suv sepasan. Narxini qancha aytyapsiz buni? Toshib, 8000 dollar kami bormi? Bor. Telefoningiz? 97 97lik kodi bilan 309 3883 ha? Qayerdagi mashina? Cherdagi ha, Mirzobod. Mirza cho'ldagi. Aloqaga chiqsalar, yesti uchun 8000 dollar kami bor ekan. Mana Gulistondan o'toqlar 99 avtomashinamiz. Rangi ham tomli sinniroq ekan shekilli. 95-yil deb turibdi. Narxini 25 million bo'ladi aka. Narx kami bormi, bo'lishimi? Kelishamiz. Kelishib beraz. Variant biki variantda. Ha, qanday ochayapti? Chuti boy ochilib. Variant biki variantda yo'qmi, bormi? Ho, motorlar toza-ku. Moy yemaymi? Yo'q. Energiya akkumulyator, gaz yo'qmi? Ha, bor ekan-ku mana gazlari, 3 batareyali gazlari bor. Kraska qilingan ha mashina. Mana bu yerda ekanda tili sal ichkariroqda bo'lar ekan. Xo'p. 25 million deb aka gaz. Kami bor edi balonlari, diskada. Mana shu Samara 99. Qanchada? 25 million deb. Sizdan. Yana bola. Oynalar elektronni ko'tariladi degandan o'zlari yasatgan. Mana salonlari. Bu Tarpeda Nexia'nikimi? Ey, qoyli. Nexia Tarpedasini tushirib yuborsizlar, malades, lekin zo'r bo'pti. Bagajlarichi. Mana 100 talikmi bu metanik? 5 talik metan? 80 talik. Zapaskalari yo'q ekan lekin, taglari shunkada. Tushib ketar ekan. Mana zap tag holatlari qolmi shunkada ekan. Zo'r. 25 millionga 95-yilga 99 avtomashinamiz Gulistondan bo'lyapti. Telefoningiz 90 nechilik? 90-lik. 90-lik 107 80-07. Aloqaga chiqsa mashina qayerdaki? Buxoro. O'zingiz yerdanmi yo Buxorodanmi o'zingiz? Ha. Ya shu yerda afalina qilsa bo'laveradi. Mashina Buxoro bo'lgan bilan shu yerda afalina qilaverasizlar. 25 million kam bor. Bir at nomerni yozamiz, aloqaga chiqaverasizlar. 99 Gulistondan bo'ldi.
Xo'p, davom etyapmiz Gulistonda o'rtoq. 83-06. Xo'p, balonlari yaxshi ekan lekin aka. Balonlari yaxshi aka. Mashina kraska qilingan endi 83-yillar bu. Motorchi 011 motor moy yemaymi bo'y? Yo'q, yemaydi. Va kirishkalarni prokladkasini almashtirish kerakmi deymanda? Gazlari bor. Gazlari bor. Xadovoy, reduktor? Yo'q, xadovoylar hammasi yo'q. Ovoz yo'qmi reduktor? Yo'q, ovoz yo'q. Reduktorlarda ovoz yo'q deyapti aka. Mana kanizlarda pich ishi bor ekanda, mana kirlar. Nima sapoq deyman, nima deydi bularni? Kirlar. Chiqib ustalar bir nima deyib atadi. Salonlar ham mana shu arzonlaridan ong deganga. Obunachilarga mana shu 10 necha dedingiz? Axir 16 million kami bor. Ha, 16 million so'm kami bor. Arzonidan ham oling degan. Endi hamma cho'ntagiga qarab so'raydi, to'g'rida. Gazlari bor, 65 talik, ha? 65 talik. Yonlariga ashirma shunga qilingan ekan. Faqat gazda yuradi. Pollari ham shunga ekan mana. Damkrat anolari yo'qmi, zapaska papaskalar? Yo'q, zapaskasi yo'q. Xo'p, 16 millionlik Jiguli mana. Qiziqqanlar. Nomeringiz nechta telefon? 90 lik 312 35 30 bir hafta alakalı çıkarsınlar. Lekin balonları yaxşı, redüktörlerde ovoz yok deyip deki. Şu kızı bir daha azgın çağın edilerde çirigen cahı var mı? Lekin burada. Ben şu yol altımız. Kızıkken de telefon kurulursa nömrlerini yazanız. Ne yaptı? 16 bin kamı bağır. Devam etemez. 87 yıl 06 çemini. Ha, yonlariga turbalarni qo'yib yasatgan ekanman. Balonlari sakadiskada i yaxshi ekan balon. Motorlari 06 motor. Aka, qachon qilingan motor? Yaqinda qilingan. Ab ketganmi? Demak, moy yemaydi, ha? Hali akkumulyatorda ham yaqinda qo'yganga o'xshaysiz. Reduktor gazlari bor. Xadovoy reduktorlar hammasida ish yo'qmi? Qilingan. Motor motorlargacha aka qilib chiqqan ekan. Narxini qancha dedingiz? 20 million dedingizmi? 20 million kam oynalar tonirovkada. Salonlarda 07 rullar. Sakadiskada mashina. Arzonlardan oyin deganlarga. Mana shu 06 mis zapaskalari bor. Yonlarini ham shunga qilib to'ylagan ekan. 75 talikni davom etam. Gazi bor. Faqat gazda yuradi hozircha. Mashina. Baq qo'ysalar ham benzinda ham yursa kerak. Nomeringiz nechta aka? Telefon nomeringiz? 90lik 240 aka qachon chiqadi bu? Nechchi? 87. Aloqaga chiqasizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xudo xolsa bir 2 kunda chiqib qoladi aka. 2 kunda chiqaradi. Nasib bo'lsa. Nima sizni qanday? Uzavto bozorda. Uzavto bozor kanalidan chiqadi. Ha. Mana chiqollarni ham yaqinda taqqansizmi menda aka, yangi turdi. Poliklarigacha. Yaxshi ekan lekin. 20 millionlik 06 87 edi. Bırak alakaya çıkasıdır. Kamu. Variant Wikip Arenda degen joylar yok mu? Naqd bo'lsa kelishasiz. Ma dugalar ham ko'taradimi aka? Ya prosta bezakmi bu? Qiziqqanlar alakaya chiqaverasizlar o'tolar. Do'stlar davom etyapmiz. Choko Svet 06. Yili nechchi edi? 93. 93-yil bo'lgan. Choko Svet yangi remontdan chiqqan mashina. Apkatkada motor. 03 ekan motor. Motorlar ham ketgan. Akkumulyatorlar ham yangimi? Ha. Deltor akkumulyatorlar ekan. Xo'p, reduktorlar, gazlari bor. Oda, reduktor. Xadovoylar chiqqan. Xadovoy hammasi kecha qilingan. Reduktorda ovoz yo'qmi? Chiqollar ham yangi ekan salonlar, ha? Salon yaxshi. Salonlari yaxshi ekan. Mana barlargacha qo'yib qo'yibdi. Yangi. Nima qilingan ekan, ha, ishlar? Choko Svet 06. Buni narxini qancha aytyapmiz? 29 deb yozib. 29 million kami bor qilibmi? Arenda Wikip variant? Yo'q. Faqat naqd bo'lsa kelishasiz. Balonlari ham yangi ekan, ha? Xitoydagi aka bu. Yangi ekan o'zi, Xitoy bo'lsa ham. O'zi Xitoyda balonlaringiz yaxshi bo'lib qolsa ekan-ku. Mana orqa holatlari. Gazlari mana bitta bor ekan mana. Zapaskalari ham, nisi bo'lsa ham bor. Telefoningiz nechchi? 94lik 165 25 25 aloqaga chiqasizlar. Mashina qayerdagi? Shu yerdagimi? Mahallani. Mahalla Guliston mahallaning. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. 29 million deb turibdi shu 06 ni. 93-yil. Davom etyapmiz. 95 dedim yilini aka. 95-yil 04 avtomashinamni so'raganlarga bagajlari bilan 4 ta baloni ham bir xil yangi ekan aka.
Motor holatlari qanaqa buni? Moy poy degan joylari. Moy yemaydi, motor qilingan. Qachon yaqinda qildingizmi? Yaqinda qildim. Buni ham yangi bosib yuborishdi-ku akkumulyatorlarni. Nechchi motor? 3mi, nechchi motor bu? Nechchi motor? O, tumankalar zo'r-ku. 3 motor. 03 motor yaqinda qilingan ekan-a. Olib ketganmi? Olib ketgan. Mashina olib ketgan. Mana ular nima? Suvdami, antifrizdami? Antifrizda. Mashina antifrizda. Molatsiz degan gap yo'q. Mobillarga salsa shpaklovka surtibdi, kreska ham egasi. Bu radnoy kreskami bu? Radnoy, bitta rashi ishigami. Ha. Mashina radnoy ekan, o'rtoqlar. Nechmi? 32000mi, 327000 probekmi, avto sistemalar. Chiqurlari o'zingizga radnoy to'xtaman. Nech pul so'rayapsiz? So'rayapsiz. 3700 so'rayapti. Ha, 3700 dollar. Kami bormi shunda? Kami bor. Variant vikib arenda? Yo'q. Ularga kelishmaysiz-a? Ana shu. 04 mashina bu aka. Gazchi yo'qmi? Gaz bor pastda. Ha, Damaslarni ko'rsatma. Ona, gaz 65 tadan mingtani bor ekan. Pastda gaz. Bu reduktorlarda ovoz yo'qmi aka? Reduktor yangi rossiyski reduktor qo'ydirilgan. Bosib o'rgansa yangisi. Ha, o'rganyapsizmi? 700 dollar. Qayerda qaydi mashina? Zomindagi. Zomin. Telefoningiz? 90lik. 90lik kodi bilan 485 2778. 2778 akaga aloqa chiqsalar 3700 dollar deb turibdi. Kami bor 95-yilmi? 95-yilgi mashina. Probeg qancha bo'lsa bu? Probegi bilmaysizmi? Xullas, variant vikib arenda degan joylari yo'q-a? Faqat naqdga bizga kelishadi. Ha. Aloqa chiqarsalar, mana shu 04 avtomashinamiz 3700 dollar ekan, kami bor ekan. Gulistondan o'rtoqlar, bu 09 ha, 99. Ha, 99 mana Gulistonga chiqdi bugun. Egalaridan faqat do'stlar. Balonlari yangi qo'pti mana. 95-yil. Narxini qancha? 30 million dedingizmi? Kami bormi? 30 million kami bor deydi. Aka, telefon nomeringiz ana va? 99 476 82 83. Motorli holatlar qanday ekan? Moy poy degan joylar yemaydimi? Yemaydi. Akkumulyator yangi qo'yibsiz. Gazlari bor. Nechtalik metr? 16 ta, 80 talik deyiladi. Motor holatlarda ish yo'q demagan. Xadovoycha ekan. Xadovoyda ham ish yo'q. Shunkalar qilingan ekan kapotlarigacha. Kraska yaqinda chiqqan ha mashin. 1 oy bo'lganmi aka? Yo'q, oy bo'lgan. Hali bir oy ham bo'lgan yo'q ekan. Bagajlari bor. Yes. Qani? 95-yilgi 99 avtomashinamiz. Mana salon holatlari. Chiqulchilar taqib qo'yibdi. Chiroyli. Bundan oshib bormaymiz. Bagaj. Oynalarda tarifkasi bor. Mana metanchasi 80 talik. Yo'q, tushib ketar ekan. Shunka degan zapaskalarigacha bor. Telefon nomerlar yozib ketamiz. Nasi 99-cha balonlari. Orqasidan eskiroq ekan. Aka, buni variant vikib degan joylar bormi yo'qmi? Faqat naqdga kelishasi. Naqd bo'lsa 30 bo'lin deyapti. Kami bor ekan o'rtoqlar. Do'stlar, mana 03 tozalaridan turibdi. 70 nechchi dedingizmi? 70. 75. 75-yil ekan. Faqat asist qilingan-a? Avariya-favariya holati yo'q. Qoyli shunaqangi mashinalar ham bor ekanda. Motor nechchi bo'lyapti buni shunda aka? 03 da. 03 motor bo'ladi. Mana u ham suvdami, antifrizdami? Antifriz. Ana akkumulyatorda ham yangi bosib yuborsiz. Reduktori gazlari bor. Narxini qancha? 3500 dollar. Kami bor. Variant vikib arenda degan joylarichi? Mana o'sha oldin nimalarda bo'lardi? Nikillar, hozir yo'q unaqa. Afrikalar ham o'ziniki, ha? Qoy. Sizni qaysi mashinaga qo'ygansiz? Yo, mana unday. Zo'r tushar ekan-a? Qani bir o'tirib ko'raychi? Rullar ham mana Captiva-mi nima? Ha, mashina o'zi 03, lekin Captiva-da ketgandek ketaverasiz. Telefondagidek chiqargan ekan hayotda bor. Endi radnoy bo'lgandagi chiqadi. Ko'p bergan mana videosi. Lekin gap yo'q, zo'r bo'libdi, lekin mashina bor, poliklarigacha zo'r qilibsiz, ammo lekin gap yo'q. Mana u tanirovgacha bor. Lekin zo'r. Ana reduktorlar qanday ovoz? Yo'qmi ovoz? Shum yo'q deyapti, brat. My life.
Doğru mu? Zapaski hem zavatsı koyuyken ha? Sizcikleri hem gitmez. Bu maaşın değil mi? Saklayın mı? Yürümeyen mi? Metançı mı? Ne işte hale gidin? 75 tane. 75 tane mi metan? Kutlar işleydi ama onlar. Çabuk sırat. Anadan işleydi mi? Çeyiz. Aa, bana arka koyganlar ne? Stopdukça lan. Yürüyen de şıkır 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 koy. Yürümeyelim mi? Anam? Salon geçtim. Ana. Ha basa söyle baş oraya. Zavatsı köyde mi? Hani ittan 2 de 40 dolar ya ben turttu joyda. 3,5 bin dolar 75 bin dolar. Aga 20 bin dolar. Turttu. Balonlar yani. Telefonunuz neçe bu endi? Aşıkları çıkıp qalsa mabada qanday tapasız? 7lik. Qosa 7lik kodu bilan 248. 248 7686. 7686. Aloqaga chiqsalar mana shu toza 0303 motor gazlari bor. Tayyor minishga. Lekin anov sidinalar zo'r bo'lib turadi lekin. Malades. Mana shu 03imiz o'rtoqlari. Oranjiy svetmida bu? Zo'r ekan rangi ham. Qiziqqanlar aloqaga chiqsalar mana shu. Bo'ldi, gazini bosing, like ham, podpisatsiyani ham. Davom etyapmiz o'rtoqlar. 06ni sariq, och sarig'i endi shunaqada xullas. Balonlar hammasi bir xil to'rtalasi ham yangi? Yumshoq balonchalar qo'ygan. Motor, xadoy, padoy hammasini qilganman deyapsiz? Ishi yo'q. Ishi yo'q mashinada. Kuma degan yangi akkumulyator ekan, gazlari bor. 0603 motor deyapsa, korobkasi ham 03 anami? 4-talik-a? 4-talik korobka? 4-talik. 4-talik korobka. Mana benzin asoslarda ham o'zini elektronikadan qo'yib olsin. Xo'p, zavodskiy kalpakchalari bilan qo'yib qo'ydik mana. Bakovoylar ham zavodskiy. Mashinada yetti bitta kraskasi bor deyapti. Shu oldi kapot basida bormi deymanda? Mana shu yerda bor ekan, uni polni. Lekin mana bu yoqlari o'zini zavodskiy deyapti. Narxini qancha dedingiz? 25 so'rayapsiz, kelishtiring. 25 bilan kami bor. Yili 80 nechida? 86-chi yil. 06 salonlari. Hammasi akkuratni ko'rdi. Sizinga 07 ekan. Mana ham ochiladi. Rediktorda ovoz yo'qmi? Yo'q. Rediktorlarda ovoz yo'q. Hamma joylar shunga qilingan. Mana nechtalik metal? 65 talik. 65 talik metal. Mana zapaskalari, lisibusi ham bor, baklari ham bor, benzinda yuradi. 86 yil mavsum, 25 million kami bor. Telefon nomeringizni aytib keting. 99 kodi bilan 944 03 61. Bagaj bo'lgan ekanda buni? Ha, bagajim bo'lgan. Yaxshi, vitrafiklargacha qo'ydi. Aloqachi qayerdagi mashina? Jizzax shahridan. Jizzax shahardan ekan bolalar. Ketdi mana shu aloqaga chiqib. So'ravorasizlar holatlar. Yana 06imiz mana shokolad svet desak to'g'riroq bo'ladi. Endi choko deydi biri shokolad deydi. O'zbekchasiga shokolad deb qo'yaveraylik. O'zbekchasiga. Mana bu radnoy ekan-a mashina orqali oldilar, ya. Orqasi ham oldi. Qachon chiqqan ekan bu kraskadan? Kraskadan chiqqaniga bir haftacha bo'ldi. Haftacha bo'ldi. Mana ularchi motorlarda 11 motor. Moypoy yemaymi bu? Qachon qilingan? 11 motor. Qachon qilingan aka bu motorlar? Motor toza. Motori toza, akkumulyatori ham yangi ekan, gazlari bor. Mana o'shlankalar nimanikidir shekilli. Choko svet. Shokolad svet deymizmi? Shunaqangi rangda endi. Mana salonlar ya. Mana ularim zavodskiy o'ziniki turibdi ekan. Rulla, dagan rulli shekilli. Aka narxini qancha dedingiz? 25 million. 25 million kami bor. Oyoq qisib qolmasin. Orqa balonlar lekin almashtirish kerak ekan-ku. Oldi yangi. Oldikda yangi, ha? Exclusive ham kraska qilib yuboribdi aka. Biz polni kraskadan chiqibdi-da, yonlarini shunga qilib qo'yibdi. Stopchiga ulash kerak ekan to'kka elektrik. 65 talikmi, 70 talik metani bor. Benzin baklari ham bor ekan. Mana qiziqqanlar, aloqasi mana bu orqa holatlari ham o'ziniki. Yaxshi zavod ketibdi. 13 deyapti, 12 beradi. 21, 11. Necha ekan yili? 86 ekan yili. SSSR deb qo'ydi mana buyog'iga. Yaxshi, lekin qancha deb turganmi? Narxini nechmi deyapti, so'rayapti. 25 million kami bor. 25 kami bor ekan.
Variant vikip arenda degan joylariga kelishasizmi? Yo'q, faqat naqdga bo'lsa, sanasa shtir gaplashasan. Gaplashamiz. Telefoningiz? 890 bo'lsin. Ishlaydiganini bering. 90. 90 birlik. 103. 103 73. 73. 22. 22. Mana shu 6-chi 86-yil aloqaga chiqasizlarda gaplashib olaverasizlar. Reduktorda ham ovoz yo'q aka? Yo'q, hech yerda ovoz yo'q. Hozir. Gap yo'q. Qiziqqanlar mana shu choko svet deydimi, shokolad svet deydimi, xullas shuna qarang. Shokolad svet. Shokolad. Chiroyli nomi shokoladda endi.